Respublika bo'ylab tan jarohatlari bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlarning oldini olish maqsadida tig' tadbirlari o'tkazilib, fuqarolarning sog'ligi va hayotiga xavf tug'diruvchi buyumlarni olib yurgan shaxslardan buyumlar daliliy ashyo sifatida olinib, o'rnatilgan tartibda tezkor profilaktik ishlar amalga oshirilmoqda. Sovuq qurolni yoki sovuq qurol sifatida foydalanish mumkin bo'lgan ashyolarni jamoat joylarida g'ilofsiz olib yurmaslik va ulardan foydalanmaslik to'g'risida oliy ta'lim muassasalari, litseylar, bozor va fuqarolar ko'p to'planadigan joylarda targ'ibot, tashviqot ishlari olib borilyapti. Muxbirimiz mavzuni Qoraqalpog'iston misolida davom ettiradi. Joriy yilning dastlabki 5 oyi mobaynida Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab o'tkir tig'li buyumlar bilan bog'liq 258 ta qonunbuzarlik holatlari aniqlangan. Tumanlar kesimida aytiladigan bo'lsa, Xo'jayli tumanida 33 ta, Qo'ng'irotda 21 ta, Qalliko'l, Shumanay tumanlarida 5 va boshqa tumanlarda ham ma'lum miqdorda sovuq qurollar olib yurgan fuqarolar ro'yxatga olingan. Eng rekord daraja esa markaz Nukus shahrida qayd etilgan. Osha kungacha 2023 yil davomida fuqarolardan her türlü yaga, tıklı, kesu işe, hem insan ömür için kavuklu olgan her türlü yaga 187 tane her türlü predmetler anıtlar sondan 180 pişak, bir tane kastet, hem 6 tane her türlü yaga predmetler anıtlandı. Hizmetkerler tarafına alt bağlıgan bunda predmetler tiyisli tertipte işçiler bölümlerine apar, hücretlesir, tapsarılıp buharalı 76 buharağı hakimçilik cevapkeşlikte tartılan. En aşın arası bu predmetler anıtlananın arasında yani yaş göstermelerden 3 yaş göstermelerin barlığı anıqlandı. Navbatdagi o'tkazilgan tadbirlarda esa Nukus shahridagi avtovokzallardan birida yana shunday fuqaro aniqlandi. Uning aytishiga qaraganda oshxona pichog'i narsalari ichiga qanday tushib qolganini bilmas ekan. So'ngimdan oshxona pichog'i chiqdi. Kimlarning orasidan bilmay olib yurgan ekanman. Komandirlardan huzur sorayman, bilmaslik bo'ldi, endi qaytalanmaydi deb va'da beraman. Har bir ishni qonun doirasida bajarsak, o'zimizning ham, o'zgalarning ham xavfsizligi himoyasida bo'ladi albatta. Bu kunaydan Allambergin va Safarbek Ortiqbayev Qoraqalpog'istondan.